Zulfiya Isroilova. Bahor keldi seni so'roqlab. Salqin saharlarda bodom ko'lida, binafsha labida yerlarda bahor, qushlarning parvozi, yerlarning nozi, baxmal vodiylarda, qirlarda bahor. Qancha sevar eding bag'rim bahorni, o'rik gullarining eding maftuna, har uyg'ongan ko'rdek hayot bergan kabi ko'zlaringga surtib o'parding uni. Mana qimmatligim, yana bahor kelib, seni izlab yurti kezdi sarsari, qishning yoqasidan tutib so'radi seni, ul ham yosh to'kdi-yu, chekildi nari. Seni izlar ekan bo'lib shabboda, sen yurgan bog'larni qidirib chiqdi. Yozib ko'rsatay deb husn ko'rkini, yashil qirg'oqlarni qidirib chiqdi. Topmay, sabri tugab bo'ron bo'ldi-yu, jarliklarga olib ketdi boshini, Farhod dog'laridan diriging izlab, soylarga qulatdi tog'ning toshini. So'ngra jilo bo'lib kirdi yotog'imga, Hulkar va omonning o'pdi yuzidan, singib yosh kuydirgan zafar yanog'imga sekin xabar berdi menga o'zidan. Lekin yotog'imda seni topolmay, bir nuqtada qoldi uzoq tikilib, yana yel bo'ldi-yu kezib sarsari, mendan so'rab ketdi qalbimni tilib. Qani men kelganda kulib qarshilab, qo'shig'im mavjlanib, bir daryo oqqan, baxtim bormi deya yakkash so'roqlab, meni she'rga o'rab suqlanib boqqan.